charchab kelgandim ishdan. Kechqurun yoz paytida rosa ona mollarga shunday o'tirsam bir odam qoraka dedi. Turishga ham men aytdim o'g'lim uyda yo'qlar deb qo'ya qolgan desam yolg'on gapirish mumkinmi dedi. Juda xijolat. Nima qilishim bilmayman. Uyda emas, hovlida manku deb qutuldimda. Ana ko'rdingizmi? Agar o'sha esimdan chiqmaydi hozir necha yil bo'ldi bunga? Katta yigit bo'ldi hozir, uylandi u, yosh bola edi unda. Mana shunaqangi ishlarda haq aytgandagi sen kimsan demaslik kerak. O'g'lingiz ilmli bo'lsa, siz o'g'lingizdan olavering, agar Qur'onni aytayotgan bo'lsa, haqni aytgan bo'lsa. Yo'q, ukingiz. Yo'q, siz juda boysiz. Jo, Xudo bergan, undan ham boy bo'ling. Lekin bir kambag'al odam ahli ilm bo'lsa, uni oling agar musulmon bo'lsangiz. Va tavasov bil haqqi haqni tavsiya qiladilar bir-birlariga va tavasov bis sabr. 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 İmanını başlıyor.